Eng ko'p tanqidga uchraydigan ayol san'atkorlar o'ntaligi. San'atkorlarning hayoti, yurish-turishi hamisha xalqning nazarida. Ammo shuni bila turib, ayrim san'atkorlarimiz kiyinish va yurish-turish madaniyatini biroz unutib qo'ygandik. Bugun mana shu xislatlari sabab muxlislarning e'tiroziga sabab bo'lib kelayotgan san'atkorlar reytingini taqdim etamiz. Ushbu reyting xonandalarning ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarida qoldirgan izohlari va ularning mazmunidan kelib chiqqan holda tuzildi. Lola: Ha, darhaqiqat, kiyinish borasidagi eng ko'p tanqid Lolaga atalgani bejiz emas. Sababi, mentalitetimizga xos bo'lmagan liboslarda namoyon bo'lishni xush ko'ruvchi xonanda, garchi buning uchun 1 yilga yaqin litsenziyadan mahrum bo'lsa-da, o'ziga xulosa chiqara olmadi. Doim Yevropa usulida kiyinadigan va bu fikrlarda ham aks etadigan Lola hatto yakkaxon konsertlarda ham imijidan voz kechgani yo'q. Qolaversa, uning turli izohlari ham barchani o'ylantirishi tabiiy. Yaqinda esa uning sayohat davomida olingan suratlari keng muhokamaga sabab bo'ldi. Gap shundaki, Lola turmush o'rtog'idan ajrashgani va hatto sobiq eri qayta uylangani haqida ham muxlislari xabardor. Rayhon G'aniyeva. Rayhon garchi boshqa hamkasblardan farqli ravishda ko'pam ochiq sochiq libosda ko'rinmasa-da, lekin goh-gohida u ham chegaradan chiqib turadi. Ayniqsa, mashhur saytning taqdimot marosimida kiygan libosini hali ham muxlislar tanqid qilishadi. Qolaversa, uning plastik operatsiya va botokslarga haddan ziyod e'tibor qaratgani va buning natijasida xonanda tabiiy chiroyini yo'qotib borayotgani borasidagi tanqidlar ham talaygina. Yaqinda ikkinchi marotaba turmushga chiqqan Rayhonni barcha hozirgi turmush o'rtog'ining 3 farzandini yetim qilganlikda ayblashayotgandi. Biroq xonanda OAF orqali bu yolg'on xabarligi, aslida esa ularning ajrashuviga sababchi emasligini ta'kidlab o'tdi. Rayhon garchi ko'rsatuvlarning birida o'zbek tilida boshlovchilik qilayotgan bo'lsa-da, biroq hamon o'zbek tilini bilmasligi va suhbatlarni rus tilida olib borayotganligidan muxlislari yana norozi. Zarina Nizamiddinova. Aktrisalar ichida ochiq-sochiq kiyinish va qomatini ko'z-ko'z qilish bo'yicha eng oldi bo'lgan Zarinaning kiyimlari tez-tez muhokama markaziga tushib turadi. Asosan sport zallarida haddan ziyod tor kiyimlarda rasmga tushadigan aktrisa e'tirozlardan yetarlicha xulosa chiqarish o'rniga bu ishni yana davom ettirmoqda. Eng qizig'i, liboslari yoniga bugun aktrisaning tashqi ko'rinishi va pardozi bilan bog'liq e'tirozlar ham qo'shilmoqda. Uni oxirgi paytlarda haddan ziyod pardoz qilishda ayblashmoqda. Halima. Qiziqchi Halimaning ham shaxsiy sahifasiga qachon tashrif buyursangiz, u yerda qizg'in muhokama bo'layotganiga guvoh bo'lishingiz mumkin. Biroq Halima g'ibatlarga indamay qarab turadigan san'atkorlar sirasiga kirmaydi. U o'ziga qarata otilgan har bir tosh uchun javob qaytaradi. Balki shuning uchun bo'lsa kerak, muxlislar endi bu tanqidga qanday javob qaytararkin deb javob kutishadi. Hammaga yoqishim shartmas shiori ostida suratlar joylaydigan Halimaning asosan ijodini tanqid qilishadi. Shahzoda Matchonova. Aktrisa Shahzoda Matchonovani shu paytgacha hech kim tanqid ostiga olmagandi. Yaqinda turmushga chiqdi-yu, boshi gap-so'zdan chiqmay qoldi. Eng avvalo uning kuzatuvchilari aktrisaning haddan ziyod ochiq kelin ko'ylak tanlagani haqida gapirishdi. Garchi bu aktrisaning shaxsiy qarori bo'lishiga qaramasdan, ko'pchilik bu kiyimda ota-onangizning oldida qanday o'tirdingiz? Yoningizdagi turmush o'rtog'ingiz nahotki indamadi kabi savollar bilan uni so'roqqa tutdilar. Bu gaplar endi tinay deganda esa uning turmush o'rtog'i borasidagi mishmishlar qayta bolaladi. Shahzoda turmushga chiqqan yigitning ismi aslida Omar emas, balki Muzaffar ekani, turk emas, o'zbek ekani va aktrisadan ancha yoshligi haqida gapira boshlashdi. Aktrisa bu mishmishlarga oydinlik kiritish uchun internet nashrlaridan biriga intervyu berdi va turmush o'rtog'ining ikkita ismi borligini va bugungi kun uchun u normal holatligi, Omar esa uning futboldagi taxallusi ekanligini oshkor qildi. Kaniza. Kanizaning ham azaldan eng ko'p tanqid qilinadigan xonandalar sirasiga kirishi barchaga ma'lum. Hatto bu haqda xonandaning o'zi ham tanqid qilishlariga ko'nikib ketdim deya suhbatlardan birida aytib o'tgan. Ammo doim tanqidbob ijod qiladigan xonanda ulardan to'g'ri xulosa chiqarmay, imij va harakatlari bilan doimo ommani o'ziga jalb qilishni yoqtiradi. Ayniqsa,
Klip va fotosessiyalarda tasavvurlariga erk beradigan xonanda o'tgan yilning aprel oyida Yakkaxon konsert berish oldidan o'tkazilgan matbuot anjumanida o'zining qo'shiqlaridan xonandalar Ozodbek Nazarbekov, Rayhon G'aniyeva va Munisa Rizayevalarni g'oya o'g'irlaganlikda ayblab intervyu bergan edi. Ushbu gap-so'zlar g'oya o'g'rilarining qulog'iga yetib borgach, hatto bu e'tirozlarga javob ham berishmagandi. Undan keyin konserti kuni sahnada to'yi bo'lishini ma'lum qilgan xonanda barchani to'yiga taklif qildi. Ammo kutilgan kuyovdan dastur davomida darak ham bo'lmadi. Turmush o'rtog'ini hamon ommaga oshkor qilmagan kanizaning hatto bu shunchaki piar ekanligi va aslida turmushga chiqmaganligini yozishmoqda. Yaqinda Million jamoasining dasturidan so'ng yana bir shov-shuvga sabab bo'lgan xonandani muxlislar hamon tinch qo'ygani yo'q. Shahzoda Muhammedova. Ijtimoiy tarmoqdagi foydalanuvchilarning fikricha, eng maqtanchoq san'atkor Shahzoda Muhammedova ekan. Har kuni shaxsiy sahifasiga o'nlab surat joylashtiradigan va qilgan ishlarini ko'z-ko'z qilgancha maqtanadigan, hatto kechki ovqatga nima yeyishigacha suratga tushirib joylashtiradigan aktrisani ko'pchilik tanqid qilmoqda. Ayniqsa rejissyor va aktyor Azamat Ahrorov bilan munosabatlari buzilganidan so'ng, aktrisaning shaxsiy sahifasi naq mishmishxonaning o'zi bo'ldi. Ayrimlar Shahzodaning xarakteriga uncha-muncha yigit bardosh bera olmasligini gapirsa, ayrimlar Azamat aktrisaga uylanmasligini ham yozishdi. Aktrisaning o'zi esa munosabatlariga ochiq-oydin izoh bermagan bo'lsa-da, ammo oralari buzilishiga boshqa insonlarning hissasi borligini shama qilib o'tdi. Ayni paytda Shahzoda va Azamatning birgalikda tushgan suratlari yana ijtimoiy tarmoqlarda paydo bo'ldi. Bu esa endigina soviy boshlagan mishmishlarni yanada olovlatib yubordi. Manzura. Xonanda Manzuraning azaldan hech kim bilan ishi bo'lmagan, biroq uni ham tanqid qiladiganlar yetarlicha topiladi. Muxlislar Manzurani asosan tez-tez o'zgarib turadigan imiji va pardozi uchun tanqid qilishadi. Jumladan, uning eng oxirgi imiji pushti rangdagi sochlarini muxlislar hamon hazm qila olishgani yo'q. Qolaversa, qachon turmushga chiqasiz kabi savollar bilan ham murojaat qiladiganlar talaygina. Manzura boshqa hamkasblariga o'xshab, tanqidiy fikrlarga salbiy izoh qoldirishdan xoli. Bu hali hammasi emas. Muhokama markazida tez-tez Sevinch Mo'minova, Gulchehra Eshonqulova, Munisa Rizayeva, Muqaddas Sadullayeva, Jamila G'ofurova, Oydin Yusupova kabi xonanda va aktrisalarimiz paydo bo'lib qolishadi. Tanqidlardan xoli san'atkorlar. Shunday san'atkorlarimiz borki, negadir ularning shaxsiy sahifasiga faqat maqtov so'zlari yog'iladi. Bunday e'tirofga xonanda Shahzoda, Yulduz Rajabova, Asal Shodiyeva, Ziyoda, Madina Mumtozlar sazovor.